O'zbekistonliklar, suv toshqini hamda selga tayyor turing. O'zbekistonda boshlanadi. Assalomu alaykum. Tezkor hamda muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun like hamda podpisatsiya tugmachalarini bosib qoldirishni unutmang. O'zbekiston gidrometeorologiya xizmati tomonidan berilgan tezkor ma'lumotga ko'ra, yomg'irlar sabab quyidagi hududlarda xavfli gidrometeorologik holatlar kuzatilishi ehtimoli bor. Xususan, Toshkent viloyatining Ohangaron, Bo'stonliq, Parkent, Piskent, O'rta-Chirchiq, Yuqori Chirchiq tumanlari hamda Angren va Olmaliq shaharlarida, Namangan viloyatining Pop, Kosonsoy, Chortoq, Chust, Namangan va Yangiqo'rg'on tumanlarida, Farg'ona viloyatining So'x, Shohimardon, Farg'ona va Beshariq tumanlarida, Andijon viloyatining Andijon, Asaka, Jalaquduq, Qo'rg'ontepa, Paxtaobod, Izboskan, Xo'jaobod, Marhamat tumanlari hamda Xonobod shahrida sel suv toshqini hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Mutasaddilar tog'oldi va tog'li hududlarda yashovchi aholi, dam oluvchilar hamda mazkur hududlarda harakatlanuvchi haydovchilarni ehtiyotkorlik choralarini ko'rishga chaqirdi. Shuningdek, respublikaning ayrim hududlarida yomg'ir suvlari to'planishi natijasida hududlarni suv bosishi ehtimoli borligi ogohlantirildi, deyilgan xabarda.